marketingda milkshake marketing degan narsa. Buni tushunish uchun odamni nima uchun shu produktni baribir odam uchun yaratasiz-u, uni ichki hissiyotlar nima uchun kerakligini bilish kerak. Va bizani iste'molchini etuvdik biror bitta masalasini yechish kerak, muammosini yoki yordam berish kerak. Odamda ichida 3 ta narsa bor. Qo'rquvlar, xohishlar, nuzdani suv ichmoqchi, nafsi uni sharbat ichitiradi, sok ya deydi, oddiy narsani ichitirish uchun suvni o'rniga sam pul ichitadi va Coca-Cola yoki boshqa narsani ichitiradi. Ya'ni bizda bir qo'rquvlar bor, biz shuning uchun bizani yeb qo'ymaslik uchun uy quramiz, kasal bo'lmaslik uchun bir kiyim kiyamiz. Lekin kiyimda jinsani $20 ham olsa bo'ladi, lekin endi men o'zlarda lavialda bor-ku, ведь я этого достойна deydi-da, и $120-$150 jinsani kiyamiz. O'zi bo'lmasa bizga unchalik kerak emas. Shuni o'rganish uchun bunaqa bir matritsa bor, sizni mahsulotlaringiz qaysi nimani qondiradi? Bu odamda qo'rquv nima yoki bitta xohish nima, suv ichishdimi yoki boshqa bir tsheslaviya degan narsani qondiradi. Va undan keyin siz shunga qarab biror bitta mahsulot yaratasiz. Chunki birinchi bilish kerak nimani qondiradi. Qanaqa agarda sizni mahsulotingiz olmasa, nimaga duch keladi? Nimaga siz mahsulotsiz odam shunaqacha yashagan-u? Nimaga endi siz mahsulot olishingiz kerak endi? Nima hayot bo'lmaydimi sizsiz? Ko'plar bir narsa qilib, faqat vektorni o'zini anaqasiga qiladi. Men bunaqa o'ylayman va anaqa ketadi-da. Lekin biror narsani ko'rib qolib, copy paste qiladi. Qaramaydiki, nimaga san imenna? Nimaga yoki siz uni zo'ravonlik bilan olasan deb turishib olish kerak. Endi bizda yaxshi ko'radi ana hokimiyatli davlatlarda biror narsani majburan qo'yishdi. Lekin majburan bo'lmaganda, zani ko'p biznesmenlar, sxematozniklar o'zini to'zor tadbirkor deb biladi, a bu yerda amakisi tog'asi bo'lmaganda kim bo'lardi u yoki sinfdoshida? Sizni mahsulotingiz sunniy bu narsami yoki haqiqatdan bir tadbirkorlik bilan sizsiz bo'lmasmidi? Biz hozir hayotda men Steve Jobs bo'lmaganda Apple bo'lmas edi, Apple bo'lmaganda Google Android bo'lmas edi. Bu hayot keyingi kelajakda balkim shunaqa baxtlarda hozir fobiya ham bor, strax. Agarda telefon anaqa telefoni bo'lmasa, mana shuncha million yil yashadi-ku. Anaqa Facebook o'chirib qo'ysa yoki Instagram, Telegram o'chirib qo'ysa, qanaqa o'sha biz anaqa qo'lsiz yurgandek bo'lamiz. Qanaqa masallarni yechadi va nima odam oladi? Mana apteka nima beradi? Qimmat bo'lishi mumkin, uzoq bo'lishi mumkin, yo'q bo'lishi mumkin, sifati kam bo'lishi mumkin. Lekin u prosta anaqa, lekin dorini olish kerak. Bu masalalar yechish uchun bitta anaqa o'zi bor, kanva deyiladi. Osek mana dostavka vaqtida kelish kerak. Vaqtida kelib, bu yavniy, ya'ni biror narsani zakaz qilsangiz, bu zadacha, masalan, yechish kerak. Bitta narsani vaqtida ketkizish kerak. Bundan tashqari u buzilmasdan kelish kerak. Yo'ndan vaqtida keldi, lekin singan kelishi mumkin. Yoki vaqtida keldi, sinmagan, nakladnoy kelmadi. Nakladnoy kelmadi, dokument kelmadi, buxgalterdan nerva chiqdi. U urush boshlandi, zastlar bilan u ol deydi, bu olmadi deydi. Ya'ni olib kelish degan narsa faqat точка A dan точка B ga olib kelish emas. Buni yonida yana narsalar bor. Agarda bularni di potrebnostlarni qondirsangiz, narxingiz oshishi mumkin. Ya'ni biz ko'proq pul ishlamoqchi deganda bitta shu oddiy mahsulotni yetkazishda yana nima narxni qondirasiz? Men vaqti soat 2 da olib keldim-ku, nima dokumentni olib kelmading? Kimni siz tanlaysiz? Ertaga hammasi vaqtida olib kelaman desa. Chunki anaqa siz ham bu mahsulotni perevod qilib dalchiga tushishingiz kerak. Shtrafga tushib qolishingiz mumkin, stressga tushasiz.
agarda vaqtida kelsa, masalan, siz dokument oborotda elektronni qilib bersangiz, shot faktura nakladnoyni qilib bersangiz, nima bo'ladi? Vaqt ekonom bo'ladi-da. Lekin bu anaqa vigdalar. Strax, agarda odam o'ylaydi, servis yaxshi bo'lmadi, dokumentlar yo'qoldi va hokazo, bu strahlar sizni ozon narxingizdan ko'payib qolsa, qiymat pasayadi. Biz oldingi safar aytdik-ku, qiymat har doim 0 va plus bo'lishi kerak. Kam bo'lishi mumkin emas. Agar biror narsaga urg'u berib, faqat men narxini ozonroq qilaman deb qolgan, ya'ni niyatni etilmagan narsalar atrofda qondirmasangiz, sizni past narxingiz mana rolni o'ynaydi shunaqa deb 0 bo'lib qoladi. Qanday qilib bu yavni patemis, ya'ni mana kerakli narsalar va odam etmaydigan, lekin bo'lish kerak narsalarni o'rganib chiqib olsa bo'ladi. Bu uchun bunaqa bir tablitsa bor. O'zlaringiz sizning mahsulotingiz, ya'ni bir hozir produkt haqida ketyapti. Produktni biz nima deb tarjima qildik oxiri? Itago mahsulotmi? Mahsulot qanaqa masalalarni yechadi, qanaqa qadriyatlar va qiymatlar keltiradi. Yavni, ya'ni hamma konkurentlar buni reklama qilib beradigan, bizada eng arzon, bizada eng tez va yana qanaqa narsalar beriladi. Bugungi mana shu peshingacha va hozirgi gaplar ko'p narsani marketolog va sotuvchilar va hokazo ular aytiladi, lekin mana asosiy narsa tadbirkor ma'nolar haqida ishlaydi. Biz aytdik-ku, qanday qilib hisoblashlarda siz sotib olasiz. Lekin hamma narsani ma'noni sizlar berasizlar, tadbirkorlar berasizlar. Shu ma'no bir ideologiya, bir aqida tomondan ketilsa, qolganlar mana shu aqidani ichida o'zini ishini yuritadi. Ya'ni marketologlar mana shu narsalarni oldingi va hozir aytganlarda agarda qo'yilmagan bo'lsa, masalan, uni puli halolmi, harommi-da bunga o'ylar. Balkim sizlar bu narsalarni talab qilmagansizlar, balkim sizlarda aqidalaring unaqa emasdi, naqa faqat pul keltirdi deyish mumkin. Masalan, misol oldingi nimaga lektsiyaga o'tganda 5-ingacha strategik nuqtai nazardan mana call-center man qildim. Call-center qilganda O'zbekistonda yo'q edi bitta ham. Lekin men birinchi qilyapdim. Men o'rgangandan keyin o'yladim, hozir menga o'xshab qolsa, qolganlar ham bunga pul tikib, bizda shunaqa-ku, menga o'xshadi, men ham qilaman deydi. Сразу anaqa точка вход на рынок bor. Bozorga kirish narxini qanaqa qilib ko'tarib olsam bo'ladi? Ya'ni boshida menga faqat 5 ta operator deb operatorga pulim bor edi. 5 ta operatorga pulim bor edi, lekin men Podmoskovyega borib, call-center qanday qilib ishlashdi, ekspertni olaman desam 20 ming dollar so'radi. 20 ming dollar so'radi, menda 5-6 ming pulim bor edi. Ya'ni 5-6 mingga uskunalar abonementiga 5-6 ming dam 1-2 oyga anaqa. Podmoskovyega eski kiyimni kiyib, gastarbayterga o'xshab 300 ta 400 ta oladigan ishlaydigan call-centerga kelib, o'zimni bechora demni ko'rsatib, dokumentimni yo'qotib qo'ydim. Rus tilini bilaman ozgina, rus maktabida o'qiganman. Iltimos, meni ishga olinglar, menga ovqat bersalaring bo'ldi. 2-3 kunda dokumentlarim keladi, mana shu yerda og'aynlarim turadi. Suykada ishlamayman, chunki achkidaman, ko'zim yaxshi ko'rmaydi. Sal kompyuterlar tushunaman, aytganingizni qilaman. Shpiraman, tualet tozalayman, xohlaganingizni, men yugurdim, bola, runner deydi, ana yuguradigan bola bo'lay. Menga faqat ovqat bersalaring bo'ldi. Dedim, endi shunaqa bir anaqa jalobni vid bo'ldi. Bo'pti deyishdi, davay anaqa. И men kirib to'rt kun ertalabdan kechgacha ana musulni tozaladim, it xohlagan anaqa nima bor, uni olib kel, bunaqa qilib kelam, tozalab kelam, uni simini tortib qo'y. Polnosti qaradim, qanaqa qilib supervisorlar ishlaydi, qanaqa qilib operator ishlaydi, qanaqa qilib KPI qo'yiladi. Rasmga tushirardim, yozib olardim, endi o'sha paytda anaqa smartfonlar ham yo'q edi, kelib tablitsalar kirganda qanaqa qilib kiradi, qancha odamni ustiga nima kiradi, polni metodologiyani chizib, yozib, ertalabgacha hammasini chiqizib, razvedkaga o'xshab chiqardim-da. Keyin 4-5 kundan keyin shu 20 ming dollar so'ragan odamga aytdim. O'sha dedim, bo'pti, ikkisi kiremas, sandan pulim yo'q, men senga bitta osh qilib beray dedim. Chiqib, nastaya shu o'zbekcha osh yeganmisan hayotingda? Yo'q.
Men og'aynimdan bo'laman de. Ketdi-da, masalan, oshxonaga Babay Club degan anaqa Moskvada oshxona bor-da. Bu avdam ziyofat qo'ydim. İçtirdim o adamda. Tosot gaplashdim. Problemlar bor. Ya'ni metodologik tomondan tushunmagan narsalarimni hammasini oldim undan. Kelib ben tushundim qana qilib, lekin men qaraylar, call centerimga 10 ta 15 ta balki 20 ta odam bo'lardi. 400 ta odamli call centerda borib qaradim. Ya'ni 20 ta emas, bozki 20 ta ilar. Men xudo xolasi shunaqa qo'yaman deb niyat qilib o'rganib kelib, keyin oborudovaniya ham 20 ta emas, kifoya emas. Mana shu 400 ta 500 ta ishlaydigan programmani eng qimmatini oldim. Eng qimmat anaqa oborudovaniyani oldim. Mana hozir 10 yil bo'ldi call centerga. Menga hech kim yeta olmaydi. Chunki tadbirkor pul tiksa nima qiladi? U faqat shu bison shu programmani uskunadan sotib oladi, undan ekonomiya qiladi. Chunki bilmaydi qimmat bilan o'zining farqini. Boshida men sразу aytdim, eng главный narsa bizda bu качество. Eng главный narsa bizda boshqalardan qimmat bo'lamiz. Bu 4-5 yil ishladik, hammadan ikki barobar qimmatmiz. Keladi, voy, sizlarda qimmat ekan. Bizda arzonroq bor, mana telefonlar boringlar. Keyin men yana 4-5 yildan keyin qarasam, bizda sifat anaqa, baribir rang narxlar bilan o'ynayapmiz. Bosh keladi, sizlarda anaqa 700 so'm ekan, boshqasida 500 so'm ekan, 800 so'm, 500 so'm ekan. Men kelib aytdim, davay ikki barobarini ko'tar narxni dedim. Itak nolishyapti-ku hammasi. Ko'tar ikki barobar. Nimaga? Arzon narx bilan raqobatlashayotgan paytimizda bizda sifatni ham ularga nisbatan sal ko'proq-ku, lekin baribir sifat главный emas, narxga urg'u berishni boshladik. Men aytdim, davay dedim, ketadigan ketsin. Qaq ketadi. Konkurentga ketadi. O'ldirsin konkurentni. Bosa 500 so'm emas, 400 so'mga borib sindiradi-ku ularni. Ya'ni konkurent yana ham past qilib, odamlarning sifatini yana ham pastni olish kerak bo'ladi, musul odam. A menda pul ko'paysa, men sifatli odamlarni olishni boshladim. Va sifat kerakli odamlar ko'proq o'sha yana ham narxni ko'tarib oldik, qo'ng'iroqqa. 1.5 mingga ko'tarib oldik qo'ng'iroqqa, lekin shu narsani bozori bor o'zini. A konkurentlar arzon narxlari bilan o'zini na pribil olmayapti, na yana bir-birini go'shini yishyapti ular. Bu 500 bu 400. Bizda nedostizhimoy uvivin kachestva anaqada chiqazib oldik, chunki endi hozir shunga qilsa qilish mumkin. Lekin bunaqa infrastrukturaga 100 ming dollar pul tikish kerak. Kamida qilayotganda 20-30 mingdan kirgandi o'sha paytda. Bu strategik masala bo'yicha bizga har doim bunaqa tabiiysi ko'rib, bizani klient kim? Biz nima qilmoqchimiz? Pul ishlamoq. Men aytayapman, boshida 3-4 yillik qilib, o'sha yerdan qarab men hozirdan bir sistemani olardim. Mana bizani supermarketlar xil bor, biz bilamiz kim впереди, kim uni anaqa kopirovat qiladi. Nomini aytmasak ham biz bilamiz kim lider, kim kopirovat qiladi, orqasidan yuguradi. Liderni mana shu xususiyati qanaqa? 5 ta magazinni bo'lganda u protseslarini 100 ta magazin, 50 ta magazinli protseslarini boshida qurishni boshladi. 2 ta bu ubytichniy protsess, ya'ni boshida Amazondan ko'rsatdimmi? Magazin quraman desangiz, siz pul ishlayman desangiz, protseslar bunaqa. Chunki siz pul ishlamoqchisiz. Lekin tizim yarataman deganingizda, 4 ta 5 ta qilib 20 ta 50 ta magazin ishlaydigan tizimni qilayotganingizda umuman boshqacha protseslar qo'yasiz. Lekin bular protseslar 5 ta magazin uchun ubytichniy. Ishlamaydi. No siz buni hozir qilmasangiz, siz 50 taga boshlamaysiz. Va o'sha paytda mana sistemalarni qurib, 1-2 yildan keyin qanaqa muammolarni yechadigan sistemani qo'yib, tezda 50 taga chiqib, hozir xudo xolasi mana 200 taga chiqib ketadi. Qolgan hammasi dogonyayushida, chunki siz copy past qilganda nima kirib magazinda polkalarni copy past qilasizmi? Nima? Orqa back office'dagi KPI, atchot, protseslar, ularni qayerdan olasiz? Ular qanaqa bo'ladi? Kelajakda kezlab o'ylab qilinadimi, yo'qmi? Men gapirayotgan hozir narsalar bu ma'noli narsalar. Bular balkim
qiyin bo'lishi mumkin. Men oddiy gapirishga harakat qilyapman. No, bu tadbirkor bosh deganimda qa ma'nolar bilan ishlaydi. Nima uchun 3-5 yil bilan qaraydi. Bitta ham xodimlaringiz past 1 oylik ishlaydigan odam Garizont planirovani 3 oydan keyin firmangiz nima bo'ladi, ishi yo'q. Bankrot bo'lasizmi, o'lasizmi, ishi yo'q. Katta zam direktor, direktorlaringiz godovoy yillik premiya bonus olsa, shu yil bilan qaraydi faqat. 3 yildan keyin nima bo'ladi firmangiz bilan nimasi yo'q. Chunki bu juda har xil uvinda fikrlash. Men aytayotgan narsalar bu qag falsafa. Men aytdim, konsentrimizda bizga качество birinchi narsa. Narx vtorichni. Agarda качество shunaqa bo'lsa, bizga klientlar kelaveradi. Qolganlarini beror, anaqasini O'zbekistonda to'yda Dubayski kolani ham o'rni bor-da. Nimaga sotib olishadi-ku?